Ekan, aziz vatandoshlar, mana stol stullarimizni оптом joyida, sexni o'zidan birinchi qo'l. Bizni manzil Namangan viloyati Pop tumani, Patir bozorida. Telefon nomerimiz 94 680 38 77 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana, кромка qilingan chekkalari mana bunday qilib. Ko'pchilik piston oqib qo'yapti, yo'q, bizniki apparatda кромка qilinadi. Mana, qizil renglari, turli xil renglardan bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana, to'rttaligi 570 ming so'm оптом narxi, 0,9 плюс qalin trubada, bemalol olib ketishingiz mumkin. Mana, чёткий holatda qilingan. Hamma laminatlar chekkalari кромка qilingan, чёткий qilib. Mana bunday qizil stollarimiz ham bor. Ularni ham aksiya narxida 570 mingdan bemalol olishingiz mumkin. Undan kami yo'q, iltimos, so'ramang. Mana, 570 ming, sexni o'zidan birinchi qo'l. Mana, oltitaligi 780 ming so'm оптом narxi, 0,9 плюс qalin trubada. Ha, laminatlari gulli laminatdan, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sexni o'zidan birinchi qo'l. Mana, ko'chada ham turli xil stol stullarimiz bor. Mana. Ha, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bugundan ish faoliyatimizni boshladik. Ha, har kuni ham ishlayapmiz. Bugundan astoydil ko'chaga narsalarimizni ham olib chiqib, ha, reklama qilib, video qilib, pochta, mana, чёткий qilib, ha, videolarimizni qilib, qo'llab-quvvatlab turinglar, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga layk va подписка tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar.